Ozod Xurramov do'sti Azodaga uylanayotganiga ishora qildi. Ularning ikkisi ham bir xil foto joylagan. Insta bloger Ozod Xurramov o'zining yaqin do'sti Azoda bilan turmush qurayotganiga ishora qildi. Ozod Xurramov 25 mart juma kuni mashinada oq ko'ylak kiygan qizning qo'lidan tutib turgan aks etgan fotoni joylagan. Uning do'sti Azoda ham xuddi shu fotoni joylagan. U shuningdek go'zallik salonida tushgan suratini ham joylagan, lekin har ikkisi ham bunga izoh bermagan.